Apple kompaniyasi o'z prezentatsiyasida iPhone'da maksimal darajada yuqori sifatli video olishni ko'rsatib berdi. U yangi mahsulotini prezentatsiyasini iPhone telefonda olib ko'rsatib berdi. Barcha sirlarini bilish uchun videoni oxirigacha ko'rib, o'zingizga saqlab qoling. Buning uchun Blackmagic Camera prilojeniyasini skachat qilib olamiz. Nastroyka bo'limiga o'tib, kodekni 422 ga, razrishenyani 4K ga qo'yamiz. Линзаларды 1x ге, секундыгы кадрлар 30 ге, шаттер спид 1 ге 60 ва ISO-ны 50-тан 500 гече қоямыз. Ва албатта, яхшы яруғлик хам мухым.